Men 1632-yili York shahrida dunyoga keldim. Onamning ajdodlari qadimiy nom bilan Robinsonlar deb atalishgan. Binobarin menga ham Robinson deb ism qo'yishgan ekan. Demak, qarshi oling. Robinson Kruzo orolda. Nima gap? O'rgimchak-ku. O'rgimchak. Yo, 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 uni yeb bo'lmaydi. Tasha, tasha. Bu nima? O'tinaman, ot bor uni. Robinson. Jumavoy. Robinson. Jumavoy. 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 Goba. Jumavoy. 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 Goba Jumavoy. Hosil so'rayapman. Xudo kim o'zi? Osmonda katta bir mo'ysafid bor. Dengizni ham, yerni ham, tog' va o'rmonlarni ham, sen bilan meni ham o'sha yaratgan. U hamma narsaga qodir. Ha, bizni benamuki. U hammadan katta. Oydan ham katta. Uni ko'rib hamma, "O" deydi. U osmonda emas, baland tog'da yashaydi. Uni ko'rib hamma, "O" deydi. Qara, u akakilar ham uni oldiga borganda, "O" deyishadi.